Yurtimizda olib borilayotgan barcha islohotlar yagona maqsad sari, ya'ni inson qadrini ulug'lash va fuqarolarga qulayliklar yaratishdan iborat. Shundan kelib chiqib, xalqimizning og'irini yengil qilish maqsadida respublikada bo'lgani kabi viloyatda ham barcha ro'yxatdan o'tkazish, imtihon olish bo'linmalarida fuqarolarga xizmat ko'rsatish oynalari, ya'ni ularga to'siq bo'ladigan devorlar olib tashlandi va fuqarolarga xizmat ko'rsatish ochiqlik, shaffoflik prinsiplari asosida tashkil etilmoqda. Navbatdagi lavhamiz viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida shu borada qilinayotgan ishlarga bag'ishlanadi. O'tgan 2022 yil davomida yo'l harakati xavfsizligi xizmati sohasida ko'plab islohotlar amalga oshirildi. Jumladan prezidentning 6ta va vazirlar mahkamasining 7ta qarorlari chiqarilib, ushbu qarorlarda belgilangan vazifalar yuzasidan aholiga qulaylik yaratish maqsadida amaliy ishlarga qo'l urildi. 2023 yilning muhtaram prezidentimiz tomonidan insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb e'lon qilinishi ham barcha sohalar qatorida mazkur tizimda ham inson qadri uchun tamoyili har sohada ustuvor vazifa bo'lishi kerakligini belgilab berdi. Tizimda ham davlat organlari xalq xizmatida g'oyasi ilgari surilib, barcha harakatlar faqatgina fuqarolarning qadr-qimmati va manfaatlarini himoya qilishga qaratilmoqda. Xodimlar fuqarolar uchun qulay shart-sharoitlar yaratish maqsadida Buxoro viloyat Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan 2021-2022 yillarda viloyat bo'yicha 6ta ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'linmalari kapital ta'mirlandi. Yurtimizda olib borilayotgan barcha islohotlar yagona maqsad sari, ya'ni inson qadrini ulug'lash va fuqarolarga qulaylik yaratishdan iborat ekan, shundan kelib chiqib, xalqimizning og'irini yengil qilish maqsadida respublikada bo'lgani kabi viloyatda ham barcha ro'yxatdan o'tkazish, imtihon olish bo'linmalarida fuqarolarga xizmat ko'rsatish oynalari, ularga tutash to'siq devorlarni olib tashlash va fuqarolarga xizmat ko'rsatish ochiqlik, shaffoflik prinsiplari asosida tashkil etildi. Bugungi kunda Buxoro viloyatining barcha ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limlarida, shuningdek tumanlararo ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limlarida xodim va fuqarolar o'rtasidagi barcha to'siqlar, barriyerlar olib tashlandi va fuqarolar uchun kutish zallarida barcha qulay shart-sharoitlar yaratib berildi. Barcha ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limida xizmat olib boruvchi xodimlarning xizmat joylarini ma'muriy binoning kirish qismida tashkil etilib, fuqarolar bilan yuzma-yuz muloqot qilishi va ularga sifatli va tezkor davlat xizmati ko'rsatilishi yo'lga qo'yildi. Fuqarolarning kutishi uchun barcha sharoitlarga ega va sanitariya gigiyena talablariga javob beradigan har qanday ob-havo sharoitlariga moslashtirilgan kutish joylari ham tashkil etildi. Juda ham ana to'siqlarni olib tashladingizlar. Juda ham bizlarga oson rasmiylashtirish, juda ham oson odamlarga juda ham ochib berdingizlar. Avval juda ham ocharat katta edi. Hozir bir pasda ana nomerni hozir olib, texpasportni olib ketyapmiz. Barcha ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limlarida elektron navbatlar uskunasi to'laqonli ishga tushirilishi, fuqarolarga xodimning ish stoli yonida xizmat ko'rsatib kelinayotgani tabiiyki fuqarolarimizga manzur bo'lmoqda. Ushbu amalga oshirilayotgan ishlardan ko'zlangan asosiy maqsad yo'l harakati xavfsizligi sohasida ham ochiqlik va shaffoflikni ta'minlash hamda aholiga sifatli hamda qulay xizmat ko'rsatib, ularning roziligini olishdan iborat.